Rasman Nasaf'ın yetakçı futbolcusu legionerga aylandı. Samuel Babayan ishontira oldu. Rasman Odil Hamrobekov Nabahor futbolcusu. Paxtakor murabbiyi Nabahorda ish boshladi. Rasman Neftchi klubi nigeriyalik yarim himoyachi bilan kelishuvga erishdi. Endi shu va boshqa transfer yangiliklari bilan dasturimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Videoni ko'rishdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xabaringiz bor, Neftchi futbol klubi so'nggi yillarda Jako kompaniyasi bilan hamkorlik qilib kelayotgan edi. Jamoa yangi mavsumda o'z imijini o'zgartirishga qaror qildi. Klub rahbariyati Germaniyaning dunyoga mashhur Adidas kompaniyasi bilan kelishuvga erishdi. Bu haqida klub matbuot xizmati xabar beradi. O'ylaymizki, kompaniya bilan hamkorimiz uzoq vaqt hamda samarali tarzda davom etadi, deyiladi klub xabarida. Manba Neftchi klub matbuot xizmati. Turkiya 1-chi ligasi vakili yaqinda Fatih Karagumruh jamoasini tark etgan Otabek Shukurovga qiziqmoqda. Gap Kaja Elisport jamoasi haqida bormoqda. Ikkinchi o'rinni egallab turgan jamoa tarkibni kuchaytirishga jiddiy kirishgan. Kaja Elisport ustozi, O'zbekiston milliy terma jamoasi yetakchilaridan biri Otabek Shukurovni shaxsan o'zi jamoaga taklif qilmoqchi. Otabek Shukurov ushbu mavsum Turkiya Superligasida 15ta o'yinda maydonga tushib, bitta golli pasni uzatgan. Ma'lumot o'rnida Kaja Elisport 2008 yilda 1-chi liga g'olibi bo'lgan, 1997 va 2002 yillarda Turkiya Kubogi sohibiga aylangan. Nigeriyalik yarim himoyachi Benjamin Tedi 2024 yilni Neftchi safida boshlaydi. Bu haqida Championat Asia bosh muharriri Narzulla Saddullayev xabar berdi. Benjamin Tedi professional faoliyatini Gruziyaning Gagra jamoasida boshlagan. U faoliyati mobaynida Gruziya va Latviya klublarida harakat qilgan. 29 yoshli futbolchi 2023-2024 yilgi mavsum Dinamo Batum tarkibida 34 o'yinda qatnashib 3ta gol urgan va 3ta golga assistentlik qilgan. O'zbekiston milliy terma jamoasining asosiy tarkib futbolchisi Nabahor bilan shartnoma imzoladi. Paxtakor sobiq futbolchisi Odir Hamrobekov faoliyatini Namanganda davom ettiradi. Bu haqida saytimiz bosh muharriri Narzulla Saddullayev ma'lum qildi. 27 yoshli futbolchi Nabahor bilan shartnoma imzolagan. Ma'lumot uchun yarim himoyachi so'nggi 5 yilini Paxtakorda o'tkazgan Hamrobekov ayni vaqtda O'zbekiston milliy terma jamoasi bilan birgalikda Doha'da Osiyo Kubogiga tayyorgarlikni davom ettirmoqda. Qarshining Nasaf klubi yarim himoyachisi Suprob Nurullayev faoliyatini chetda davom ettirishga yaqin Sportur jurnalisti Yahyo Hoja Ulug'xo'jayevning ma'lum qilishicha 26 yoshli futbolchi Malayziya chempionatiga ko'chib o'tmoqda. Nasaf a'zosi Suprob Nurullayev tez orada legionerga aylanadi. Futbolchining yangi jamoasi Kedah Darul Aman jamoasi bo'ladi. Suprob kontraktni qabul qilgan. Futbolchi tez kunda Malayziyaga uchib borib, shartnomaga qo'l qo'yadi, deyiladi xabarda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.